Bitta layk bosib qo'yasizlar, hammasini narxi bilan aytib o'taman. Bizda toshli раковина larimiz 780 ming so'mdan boshlanadi. Mana shu ko'rib turgan qora bilan oq modellarimiz 1,5 million so'mdan bo'lyapti. Xo'p, mana chaqmoqli variantlarimiz bor. 950 ming so'mdan. Bu yoqdagi high-tech modellarimizni 850 mingdan qilib beryapmiz. Har xil ranglari bor. Telegramdan yozsanglar, ranglarni tashlab beramiz. Bu yoqda paxta gulli modellarimiz bor. Бежевый si, qorasi, oqi, серый ranglari bor. 950 ming so'mdan. Bular 900 ming so'mdan bo'lyapti. Bular ham 900 ming so'mdan. Xo'p, bu yoqda yana 950 ming modellarimiz bor. Chaqmoqli, ichi qora, ichi oq variantlari bor. Tahoratli раковина kerak bo'lsa, 210 dollar qilib beramiz. Bu modellarimiz 1 million so'mdan. Xo'p, qora, tilla ranglari bor. И mana ko'chadagi раковина larimizni 780 ming so'mdan qilib beryapmiz. To'rtburchak, dumaloq modellari bor. Bitta layk bosib qo'yasizlar. Do'konimiz Gumbaz bozor, S46 magazin.